بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال Qur'onni yoki Qur'on tafsirini yotib o'qishlik joizmi dedilar. Aslida Qur'on va Qur'on tafsiri ham va har qanday Alloh taoloning zikri ham qalb xotirjamligida va jism xushusida, ya'ni Alloh taologa yuzlanib, qiblaga yuzlanib qilinishligi afzal, chunki bu narsalar ibodat. Ibodatlarda albatta jism ham chiroyli ko'rinishda turishi kerak. Lekin ma'lumki, endi odam zot hamma vaqt ham bunaqa holatda o'tirolmaydi. Ya'ni qiblaga qarab bir xushuda, huzurda hamma vaqt bir xil turish qiyin. Shu uchun ham shariatda ibodatdan inson bezimasin yoki to'silib qolmasin deb har qanaqangi holatda ham ibodat qilaverishga ijozat berilgan yoki o'sha zikr qilaverishga ijozat berilgan. Shuning uchun ham Alloh taolo oyatda aytadi: "Allazina yazkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim." Mu'minlar shunday kishilarki, Alloh taoloni qiyomda ham, o'tirgan holatda ham, yonboshlagan holatda ham zikr qilaveradilar. Ya'ni hech narsani bahona qilib to'xtab qolmaydilar. Chunki bu shayton hiylasidanki, insonni hozir sen yotibsan, qo'y zikrni yoki qiroatni, o'tirib o'qish kerak, uni o'tirmasang o'qima degan narsa shayton hiylasidan. Mu'min odam unga aldanmaslik kerak. Ya'ni o'qiveradi. Mana eng zokir zot, Allohni kitobini eng tilovat qiluvchi va Allohni eng viqor qiluvchi zot Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari yonboshlab Qur'on o'qirdilar. Oysha radhiyallohu anhodan kelgan rivoyatda, Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda rivoyat qilingan, Oysha onamiz aytadilar: "Kana Nabiy sallallohu alayhi vasallam yattakiu fi hajri va yaqra'ul Qur'on va ana haizun." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mening biqinimga suyanib yonboshlab, ya'ni men hayz bo'lgan holatimda Qur'on o'qirdilar deganlar. Demak, hozir Oysha onamiz hayz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizning biqiniga boshlarini qo'yib Qur'on o'qiyaptilar. Ma'lumki, bu yonboshlab o'qishlikdan kelib chiqadi. Shu uchun ham Qur'on qiroatini yoki tafsirlarini yonboshlab yoki yotgan holatda o'qishlik zarari yo'q. Xususan agar inson o'sha charchab bahona qilib Qur'on o'qishlikdan shu sabab to'silib qolayotgan bo'lsa, bu bahona bo'lmaydi. Albatta yonboshlab bo'lsa ham o'qish kerak. Alloh alam.